alaykum vaalaykumassalom barakatuh. Xo'p, qizim tush ko'ribdi deydilar de Tushda de. ikkita tovus ko'ribdi chiroyli tovus ekan keyin ular bilan o'rtoq bo'libdi ovqat beribdi juda yaqin bo'lib qolishibdi keyin tovus odamga aylanibdi keyin qarisib peshonasida kafaro degan yozuv bor ekan keyin qizim sen meni aldadingmi debdi keyin sezib qoldingmi deb yangi qurilayotgan uyga qochib kirib ketibdi shu bilan uyg'onib ketib rosa yig'ladi debdilar uchta i̇şte tovus o'ta bir olifta de inson degani ayoli bo'lsa ayollardan erkak bo'lsa erkaklardan ya'ni e, ayol tovus yoki erkak tovusligiga qarab demoqchiman o'ngizda um o'sha e, erkak yoki ayollar atrofinizdagi qiz yoki o'g'illar demoqchiman o'ta bir oliftalar shunaqa chunki tovus bilamiz shunaqa o'zini ko'z ko'z qilib hamma yoqqa rang barang tovlanadigan yani o'zimizda ham aytdilarku tovusdek tovlanma deb shuning uchun juda o'ziga bino qo'yib o'zini shunaqangi juda go'zal dunyo malikasi deb o'ylabveradigan shunaqangi ayollar qizlar yoki erkaklarda ham shunaqalari bo'ladi o'shalar tovus ko'rinishda tushga kiradi shuning uchun ham mana tovus qiziniz bilan o'rtoq bo'lib yuribdi ovqat yeyapti bu degani shu qiziz do'stlarini ichidan shunaqangilaridan ehtiyot bo'lsin degani yaqin bo'lib qolishibdi degani ham shunga dalolat qiladi endi buni siz hozir ona bo'lsangiz siz qarang chunki men aytyapman har doim ham faqat qizlar ichidan emas o'g'illar ichidan ham shunaqangilari bor yani qizim o'n to'rt yosh debsiz e, bu voyaga yetayotgan yosh ana shu tovusdek tovlangan o'g'il bolalar bo'lishi ham bol mumkin bundan ehtiyot bo'lish keraka yani. e, o'tirib o'rtoq bo'lib gaplashib yotganligi tushda o'shanaqangi oliftalarga o'g'ildanmi u oliftalar qizlardanmi u oliftalar o'rganib qolmasin degani keyin peshanasiga kofir deb yozilgani bo'lsa bu haqiqiy kofir bo'lishi shart emas bu kufr ikki xil kufr bor e'tiqodiy kufr bor amaliy kufr bor e'tiqodiy kufr tushunarli haqiqiy kofirlar amaliy kufr degani shu bir ne'matni tan olmaydigan yaxshilikni bilmaydigan odamlardan foydalanib foydalanib keyin tashlab ketadigan odamlar amaliy kofirlar deyiladi e'tiqodiy emas bular ya'ni mana shuning uchun sen meni aldadingmi deb qattiq yig'layapti mo'min bu ogohlantirish xullas qizlardanmi atrofidagi yoki bir o'g'il shunaqangi oliftalardanmi aldanib qolmasin ya'ni ollohu alam